Yo'q. Ona qizim qani, ilohi omin. Baxtli o, xavf xatarlardan ehtiyot o. Borgan joyingda toshdek qatgina, ona qizim. Iye, dadajon, boradigan joying demang, boradigan joyimiz yo'q. Hozir kuyovingizda ozgina sharoit yo'q. Chicha, siz bilan turib turaylik, boshqa uy olib chiqib ketamiz. A, joning. Dadajonim, siz yonida tursangiz, dunyolarni qimillatib yuboraman. Shuncha dunyoni qimillatguncha, jon o'g'lim, bir xona bo'lsa ham arendaga kvartira olib qo'ymabsiz-da. O'lar yerga sharmanda bo'lding. Do'stmisan? Помогите qil, hech kimga aytma. Senlar ham chiroyli yashab yurishgin. Ammo shundayga teskari duo qilaman. Bir umr piyalang ham oxirim o'tib ketadi. Shahlo! Meni qizimning oti Shahlo emas, Esmeralda. Ko'zi ko'rmaganda shunday patak soch adirangga eriga tegarmidi? Dadajon, kuyov choyxonaga ketyapti. Kiyimlarni tayyorlagan ulgurmayapman. Shu toflisini kremlab turing. Mana shu ventilyatorni ishlatish kerak-da. Nima qilasan? Konditsionering bor-ku. Konditsionerda jonajon kuyov poshsham yotibdi. Sanikida ish tugamaydi. Zarda qilma menga, xurmo, menga ham havasmi? Issiqni qara, big'illatyapti-yu. Iye, dadajon, baqirmanglar, sharmanda-ku. Voy, o'ldi. Ona qizim, mahallada janaza o'pdimi? Kecha kuyovingiz tog'da rosa charchab kelgan, uxlayapti. Uyg'onib ketmasin. Voy dod, dadajon, dadajon. Ona qizim, nima bo'ldi? Скорый chaqiring, пожар chaqiring, ham nechi kishi? Hammasini xo'ramini chiqarib yuboraman. Iye, dadajon, baqir chaqir qilmang, o'zi kuyovingiz ham ichkarida asabiylashib yotibdi. Iye, asabiylashadi, tinchlarmi? Ano, nima? Sigaret tugab qolibdi-da. Sigaretga chiqib kelolmaysizmi? Iye, Shahlo, gulim, a dadajonga ham shunaqa deydimi? Axir bu kishi ota bo'lsa, qayerdan biladilar unaqa narsani? Dadajon, ana bosganda pirs deydigandan. O'zim pirsillatib qo'ysam bo'lmaymi, kuyov? Ona qizim Esmeralda, seni erga bermabman men. Seni uylabman. Nima istaysan, Majnun tolchay oilamizda.